Assalomu alaykum. Vazirlar Mahkamasining katta hajmli va og'ir vaznli transport vositalarining avtomobil yo'llarida harakatlanishini tartibga solishni takomillashtirish chora-tadbirlari to'g'risidagi qaror loyihasi regulation.uz portaliga muhokamaga qo'yildi. Bugun biz bilasizmi, lekin dasturimizning navbatdagi sonida aynan ushbu qaror loyihasi xususida mulohaza yuritamiz. Aynı kunlarda Regulation.uz portalda muhokamaga qo'yilgan ushbu mavzu juda ham dolzarb. O'zi amaldagi hujjatlarda biz ko'tarayotgan mavzu bo'yicha qanday normalar kiritilgan? Umumiy foydalanuvdagi avtomobil yo'llarida katta hajmli va og'ir yuk ko'taruvchi avtotransport vositalari harakatlanishi me'yorlari bormi? O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining 2011-yil 26-dekabrdagi katta hajmli va og'ir vaznli yuklarni avtomobil transportida tashishda harakat xavfsizligini ta'minlash qoidalari to'g'risidagi 342-sonli qaror asosida avtotransport vositalarining ruxsat etilgan massasi yakka avtotransport vositalari uchun 2 o'qliga 18 tonna, 3 o'qliga 26 tonna, 4 o'qliga 32 tonna, mengashmali va tirkamali avtopoyezdlar uchun 3 o'qliga 28 tonna, 4 o'qliga 36 tonna, 5 o'qliga 40 tonna hamda 6 va undan ortiq o'qliga 44 tonna qilib belgilangan. Shu bilan birga kelishilgan aniq yo'nalish bo'yicha og'ir vaznli yuklarni tashishga avtomobil yo'liga egalik qiluvchi yuridik shaxs tomonidan bir martali yoki ko'p martali tashuv uchun beriladigan maxsus ruxsatnoma asosida harakatlanishga ruxsat berilishi belgilab berilgan. Belgilangan namunadagi maxsus ruxsatnoma mavjud bo'lmagan yoki hajm va vazn parametrlaridan belgilangan norma talablari asosida bo'lmagan taqdirda O'zbekiston Respublikasi Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 125-1 moddasi 2 yoki 3 qismlariga muvofiq ma'muriy bayonnoma rasmiylashtiriladi. Masalaning mohiyatini anglash uchun mana bu raqamlarga e'tibor qaratamiz. 2017-2022 yillar davomida 55.2 ming kilometr umumiy foydalanishdagi avtomobil yo'llari, shahar ko'chalari va ichki xo'jalik yo'llari qurilib ta'mirlangan. 600 ta ko'prik va boshqa sunniy inshootlarni rekonstruksiya qilish va tiklash ishlari amalga oshirilib, foydalanishga topshirilgan. Agar bu yo'llarni qurish va ta'mirlashga xalqaro moliya institutlari va respublika budjetidan ajratilayotgan milliardlab pul mablag'lari raqamlar orqali keltirsak, aqlingiz shoshadi. Ana endi asosiy mavzuga qaytsak. Agarda katta hajmli va og'ir vaznli transport vositalarining harakatlanishida vazn va hajm parametrlarini nazorat qilish o'z vaqtida to'liq tartibga solinmasa ekan, qurilayotgan yo'llarning sifati doimo nolga tenglashib boraveradi. Bu borada mutaxassislar fikriga e'tibor qaratamiz. Taklif etilayotgan qaror loyihasida, demak, yuk avtotransport vositalarini havoning harorati issiq vaqtlarda yuk avtotransport vositasi harakatini cheklash hamda endilikda, demak, transport vositalarini belgilangan me'yorlarda harakatlanishi tartibini yo'lga qo'yish. Bu mexanizmda nimalar ko'zda tutilmoqda? Bu mexanizmda, demak, yuk avtotransport vositalarini tartibli harakatlanishi hamda vazn va hajm parametr punktlarini ko'paytirish va bularda endilikda bizda vazn va hajm parametrlarini nazorat punktlarini, demak, davlat xususiy sherikchilik asosida ularni jalb qilib hamda amaliyotga tatbiq qilish jarayoni ko'zda tutilmoqda. Amaldagi tartib qoidalari bo'yicha yo'llarda yuk ko'tarish qobiliyati yakka o'qqa tushadigan og'irlik miqdori 11,5 tonna etib belgilangan. Lekin biz amaliyotda ko'rishimiz mumkin, yuk avtotransport vositalarini mana oxirgi nazorat punktlarimizda qayd etilgan raqamlarga qaradigan bo'lsak, bitta yukka tushadigan og'irlik miqdori 20 tonnadan 30 tonnagacha bo'lgan yuk bilan harakatlanmoqda. Bu degani, demak, yo'llarda yetkaziladigan zararlar yuk ko'tarish qobiliyati 3 barobar ortiq bilan, demak, harakatlanmoqda. Bu esa o'z navbatida yo'llarga ta'minlar va muddatlarni qisqartirish hamda davlat mablag'larini, demak, samarasiz foydalanishga olib kelmoqda. Mazkur qaror loyihamizda xalqaro tajribalarni o'rgangan holatda amaliyotga tatbiq etilish ko'zda tutilmoqda. Bunda, demak, yakka o'qqa tushadigan og'irlik miqdori 11,5 tonnadan 10 tonnaga tushirilishi hamda avtotransport vositalarining tartibli harakatlanishini nazorat qilish hamda ularga amaliyotga tatbiq etilish bo'yicha aniq tartibga solish mexanizmi joriy etilmoqda. Mana bu og'ir yuk tashuvchi avtotransport vositalarining gabariti kattaligini ko'ryapsiz. Ushbu yuk tashuvchi transport vositalari me'yor bo'yicha 25-30 tonna yuk ortishga mo'ljallangan bo'lsa-da, 80 tonnadan kam bo'lmagan yuk bilan harakatlanmoqda. Ko'chalarimizda qatnayotgan katta hajmdagi og'ir yuk tashiydigan transport vositalari mana shu asfalt yo'llarimizni foydalanish muddatlarini qisqarishiga sabab bo'lyapti. Nega? Masalan, mana havo rusumli transport vositasini oladigan bo'lsak, mana shu transport vositasini o'zini og'irligi 15 tonna hisoblanadi. U 25 tonna yuk ko'tarishga mo'ljallangan. Lekin
Mana ko'chalarda yurganda o'zingiz ko'rasizlarki, hech qaysi bunday rusumdagi transport vositasi 25 tonna yuk bilan harakatlanmaydi. Eng kamida 30-35, ba'zi hollarda 40 tonnagacha yuk olib, o'sha demak orqasida o'sha yukxonasida piramidaga o'xshab ortilgan shag'al qumlar chiqib turadi. Bu narsa nimaga olib keladi? Mana bizning respublikamizdagi hozir avtomobil yo'llarida yuk ko'tarish qobiliyati o'sha bitta o'qqa tushadigan og'irlikni 6-11 tonnasiga mo'ljallab qurilgan yo'llar. Bu o'zi 15 tonna, yana ustiga 35 tonna yukni ortib olib 50 tonnaga chiqqan transport vositasi 3 ta o'q bilan ta'minlanganligini va 50 ni 3 ga bo'ladigan bo'lsak, har bitta o'qqa tushayotgan og'irlikni ko'rish mumkin. Va bu narsa o'sha yo'llarimizni qisqa muddatlarda buzilishiga sababchi bo'lib qolyapti. Sizning transport vositangizga nechta tonna yuk ketadi? Mana ma'lumot tex pasportga yozilgan hammasi 22 tonna. 22 tonna. Hozir qayerga harakatlanyapsiz? Yuk bormi mashinangizda? Bor, bor. Qibray tumaniga. Qibray tumaniga. Ortiqcha yuk yo'qmi 22 tonnadan boshqa? 10 tonna yuki bor. Aha. O'sha boshqa og'ir yuk yo'q. Siglovat ortganman bazaletizadan. Biz hozir yallama chegarasidan chiqib Shekka nimaga Sobir Rahimga yuk tushirgani kelyapmiz-da. Necha yildan beri haydovchisiz? Men furaga o'tganimga 6 yil bo'ldi. 6 yil. O'zi aslida eskitdan 20 yil bo'ldi-da. Shundan beri shopirlik qilamiz. Necha tonna yuk ketadi bu furaga? 21 tonna yuklaydi. Rossiya Respublikasidan ortganmiz, Toshkentga ortganmiz yukni. Kelyapmiz. Endi haydovchilarga hozir kunduzi yurgandan menimcha kechasi yurgan qulayroq. Dvijene ko'payib ketdi. Bu katta mashina. Shuning uchun shu ko'proq kechroq yurgan ma'qulda. Men Samarqanddan kelyapman. Ha, yo'llar holat qanaqa? Yo'llar talabga javob bermaydi, unaqa zo'r emas. Ta'minlangan joylar ko'p. Og'ir tonnada, iloji bo'lsa mana tarozilarni qo'yinglar. Transport vositalarini me'yordan ortiq yuk ortishdan. Shunday. Shunday bilaman. Shunday bir chora ko'rishdingiz bir nima qilamiz? Mana shu shaharni ichiga kirsangiz, tirbandlik, masalan, biz uncha og'ir ortmayapmiz. Chunki og'ir yuk ortganingizda mashinangiz zarari bor. Baribir hamma ham ishlayman deydi-da. Ortiqcha yuk ham yo'llarni buzyapti-da baribir. Yo, endi ortiqcha yuk yo'lni buzyapti degan bilan men vodiyga masalan tarozi qo'yilgan yoqqa. Yo'l qurilishi, ta'mirlanishi va saqlanishiga sarflanadigan mablag' juda katta. 1 kilometr yo'lni qurish uchun yerning holatidan kelib chiqqan holda o'rtacha yo'llar uzoq vaqt xalqimizga xizmat qilishi kerak. Ammo aksariyat hollarda yuk mashina haydovchilarining e'tiborsizligi sabab avtomobil yo'llaridan foydalanish muddatlari qisqarib, yo'llar tez-tez ta'mirtalab bo'lib qolyapti. Avtomobil yo'llarida katta o'lchamli va og'ir avtomobillarning harakatlanishi bu me'yoriy hujjatlar bilan tartibga solinishi shart. Nimaga? Chunki avtomobil yo'llarimizni og'irlik ko'tarish darajasi, ya'ni o'qqa tushadigan og'irlik darajasi avtomobil yo'llarimizni sifatiga, demak, salbiy ta'sir ko'rsatishi mumkin. Bu holat ayniqsa, demak, bahor paytlarida, ya'ni avtomobil yo'llarining asosi, ya'ni pastki qismi, demak, namlangan paytda, ya'ni yomg'ir suvlari yoki demak yer osti suvlari bilan ularni demak mustahkamlik darajasi pasaygan paytlarda juda og'ir oqibatlarga olib kelishi mumkin. Masalan, avtomobil yo'llarimizni qurilish me'yor normalariga binoan qurilishi ikkita toifaga bo'linadi. Birinchi toifamiz A va B toifa bo'lib hisoblanadi. Birinchi toifamizda demak bu 6 tonna kuchgacha o'qqa tushadigan og'irlik darajasiga mo'ljallangan avtomobil yo'llarimiz bo'lsa, bu demak past toifadagi avtomobil yo'llarimiz, yuqori toifadagi avtomobil yo'llarimiz 10 tonna kuchgacha bo'lgan, demak, og'irlikni ko'tarish xususiyatiga ega bo'lgan yo'llar qilib loyihalangan edi. Lekin bugungi kunda avtomobillarning, demak, yuk ko'tarish qobiliyatlarining oshishi natijasida bu ko'rsatkichlar avtomobil yo'llarimizda 13 tonna kuchgacha, demak, oshirilmoqda. Lekin o'qqa tushadigan og'irlik darajasi yuqori bo'lgan holatlarda esa yo'l qoplamasida, demak, qoldiq deformatsiya degan tushuncha bor, yo'l qoplamasining egilishi bilan bog'liq bo'ladi. Bu egilishda, demak, keyin o'sha yo'lakay turli xildagi, demak, notekisliklar, avtomobil yo'lidagi, demak, cho'kishlar vujudga keladi. Bu yo'llar keyin o'z muddatidan ilgari ishdan chiqib ketib qolishi mumkin. Texnik tavsifga ko'ra, 15 tonnalik havo yuk avtomobili 25 tonna yuk ko'tarishga mo'ljallangan. Demak, umumiy og'irlik 40 tonnani tashkil etadi. Ushbu yuk avtomobil 3 ta o'q bilan jihozlanganligini inobatga oladigan bo'lsak, har bitta o'qqa tushadigan og'irlik 13 tonnani tashkil etadi. Mana masalan, aytaylik, gabarit cheklovlar 4 metrgacha qo'yilgan.
yukarı balandlik nuqtayi nazaridan, çünkü yol infratuzilmasining demek yukarıdan o'tuvchi qurilmalari, moslamalari, sun'iy inshootlari demak balandligi 4,5 metr masofada belgilanadi standart talablar bo'yicha. Ya'ni o'sha demak 4 metrgacha bo'lgan avtomobillar bu uchastkalardan bemalol harakatlana olishligini ta'minlash uchun. Undan baland bo'lgan demak konstruksiyaga ega bo'lgan yoki yuklarga yuklangan avtomobillar bu hududlardan harakatlanishi demak albatta turli xildagi salbiy oqibatlarga olib kelishi mumkin. Gabariti yuqori bo'lgan avtomobillar albatta yo'llarning avtomobil yo'llarining o'tkazuvchanlik qobiliyatiga salbiy ta'sir ko'rsatadi. Ayniqsa bu holatlarda demak burilish joylarida kuzatishimiz mumkin. Bu harakat xavfsizligiga demak jiddiy ta'sir ko'rsatishi, ya'ni salbiy ta'sir ko'rsatishini guvohi bo'lishimiz mumkin. Kechasi harakat jadalligi juda ham kamayib ketgan holatlarda harakatlanadigan bo'lsa, umumiy transport va yo'lovchilar oqimiga demak xalaqit bermagan holatda harakatlanishi imkoniyati bo'ladi. Ma'lumotlarga qaraganda bugungi kunda poytaxtimizga 11 mingdan ortiq og'ir vaznli transport vositalari kirib keladi. Bu albatta birinchi navbatda yo'llarda transport vositalarining tirbandligini vujudga keltirsa, ikkinchidan mana shu avtomobil yo'llarining eksploatatsiya xarajatlarini oshirishga olib keladi. Shahar ichkarisiga yuk avtomobillarining kirishini cheklash kerak. Ayniqsa kunduz kunlarda erta bilan 8 dan kechki soat 20:00 gacha kirishini cheklansa, shu hech bo'lmasa tirbandliklar oldini olingan bo'linadi. Asosiy tirbandliklarni mana shu yuk avtomobillar keltirib chiqaryapti. Sababi yurishga qiynalgandan keyin shu svetoforlarda ko'p turib qolishlar, natijada har bir avtomobil qo'zg'almay o'rnida harakatlanib turishi oqibatida atmosferaga ko'proq chiqindi gazlarini chiqarishi yuzaga keladi. Bu esa ekologiyani ifloslanishiga olib keladi. Bizi hozirgi shu shahar ichidagi, ichkarisidagi yo'llarimiz unaqangi o'ta og'ir yuk tashishga mo'ljallangan avtomobillar uchun to'g'ri kelmaydi. Ko'p yuk avtomobillariga me'yordan ortiqcha yuklash holatlari ham kuzatiladi. Mana shu nuqtai nazardan ham har bir avtomobilni o'qiga tushadigan yuklama me'yordan oshgan. Biz shu yo'llarga moslab avtomobillarni kirishini, shu yuk ko'tarish qobiliyatini, har bir o'qiga to'g'ri keladigan yuklarni me'yorini shu yo'llarimizga moslab tartibga solishimiz kerak bo'ladi. Bu qaror juda ham dolzarb va vaqtida berilayotgan bu taklif deb tushunish kerak. Bu agar oqimda agar bunday yirik hajmdagi yuk avtomobillari bo'ladigan bo'lsa, o'z-o'zidan eng avvalo chiqindi gazlarini ko'payishiga, undan keyin boyagi yengil avtomobillarni, jamoat transportini harakatida tirbandlikni yuzaga kelishiga sabab bo'ladi. Mana statistik ma'lumotlarga qarasak, birgina Toshkent shahrini o'ziga 350 mingga yaqin avtomobil harakatlanadi. Undan keyin shahar atrofidan bir 100 mingga yaqin avtomobil kirib keladi. Qarang, shuncha avtomobilni harakatini to'g'ri tashkil etish bu juda ham muhim masala bu. Shu jihatidan jiddiy yondashishimiz kerak. Hamda jamoatchilik tomonidan buni keng muhokama qilib, ma'qul yo'llarni izlab, yechimini biz topishimiz kerak. Muhokamaga qo'llanayotgan Vazirlar Mahkamasining qarori loyihasi bu hozirgi kunni juda katta ekologik muammolarni hal qilishda bir yo'ldan bittasi hisoblanadi. Ko'p vaqtlarda beri shu qarorni kutardik. Og'ir yukli avtomobillar bir qator ekologik muammolarga olib kelyapti. Avvalambor og'irligi bilan tuproqni zichlayapti. Yuk avtomobillardan 200 dan ortiq zararli va zaharli moddalar chiqadi. Men bu narsaga alohida urg'u bermoqchimanki, ham vrach, ham doktor, ham ekolog sifatida atmosferaga chiqarilayotgan zararli moddalar ayniqsa Toshkentni oladigan bo'lsak, 80-90% tashkil qiladi. Faqat transportdan. Agar bu qaror amalga oshadigan bo'lsa, biz birinchi darajada atmosferaning ifloslanishini oldini olamiz. Bu borada xorij tajribasi qanday degan savol tug'iladi. Mutaxassislarning fikricha, bu borada dunyoning juda ko'plab davlatlarida keng qo'llanilib kelinayotgan samaradorligi yuqori bo'lgan usullar bor. Masalan, Avstriyada yo'l harakat cheklovlari yuk mashinalar, tirkamali yuk avtomobillar va umumiy og'irligi 7,5 tonnadan ortiq bo'lgan avtopoyezdlarga nisbatan qo'llaniladi. Vengriyada esa 1-iyuldan 31 avgustgacha yozgi yo'l harakati uchun qo'shimcha cheklovlar o'rnatiladi va bu tartib og'irligi 7,5 tonnadan ortiq bo'lgan transport vositalariga nisbatan qo'llaniladi. Germaniyada yuk
bo'yicha tahqiq yil davomida yakshanba va bayram kunlari barcha yo'llarda soat 00 dan 22:00 gacha amal qiladi. Cheklovlar yalpi og'irligi 7,5 tonnadan ortiq yuk mashinalariga nisbatan qo'llaniladi. Har yili 1-iyuldan 31 avgustgacha shanba kunlari soat 7:00 dan 20:00 gacha Germaniyada yuk tashish cheklangan. Belgiyada shanba kuni soat 6:00 dan dushanba kuni soat 9:00 gacha avtomobil yo'llarida og'ir yuklarni va gabariti katta tovarlarni olib o'tish man qilingan. Rivojlangan mamlakatlarda deyarli hammasida katta o'lchamli, og'ir vaznlik avtomobillar kechasi harakatlanadi. Harakat jadalligi pasaygan paytda xorijda ham xuddi shunaqangi talablar qo'yiladiki, ya'ni bu toifadagi avtomobillar o'sha belgilangan, demak, marshrutlar orqali, belgilangan yo'llar orqali harakatlanishi ta'minlangan. Mana shu bizda hozir qo'llaniladigan usullar ham mana shu rivojlangan mamlakatlardagi xorij tajribasidan kelib chiqqan holatda, demak, ishlab chiqilgan. Vazirlar Mahkamasining qarori loyihasini jamoatchilik muhokamasiga qo'yilishi albatta bu juda ham to'g'ri, o'z vaqtida qilingan ish deb hisoblayman. Tahlillarga ko'ra yurtimizda yo'llarni monitoring qilishning avtomatlashtirilgan tizimi yo'qligi bois qaysi yo'ldan qanday hajmda yuk o'tayotgani haqida aniq ma'lumot olish imkoni yo'q. Xalqaro tajribada esa yuk transportlari vaznini o'lchaydigan nazorat tarozilarini o'rnatish amaliyotidan keng foydalaniladi. Shuning uchun ham Vazirlar Mahkamasi tomonidan muhokamaga qo'yilgan qaror loyihasida bunday tarozilarni xususiy sherikchilik asosida o'rnatish taklif qilinmoqda. To'g'ri, ayrim yurtdoshlarimizning tirikchiligi shundan, bola-chaqam deb ko'chaga chiqadi, biroq bir kishining yoki bir guruh yuk tashuvchilarining manfaati ko'pchilikning manfaatidan ustun bo'lmasligi kerak-ku. Buning uchun postlarda elektron tarozilarni ko'paytirish, ortiqcha yuklamasi bor avtomobillarni nazorat qilib o'tkazish lozim. Bu muammolarga tezroq yechim topilmasa, harakat xavfsizligi bilan bog'liq vaziyat og'irlashib, davlat gardaniga ortiqcha yuklama tushaveradi. Asosiy maqsad yo'llarda avtohalokatlar va o'lim bilan bog'liq fojialarni kamaytirish. Yo'l va avtomagistrallar umum xalq mulki, undan hamma o'z bilganicha emas, aks tartib, qoida va me'yorlarga amal qilgan holda foydalanilsa, maqsadga muvofiq bo'ladi.